أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، محترم أهل إسلام أهل إيمان عزيز مؤمن مسلمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نبيتك خوش كيلديلر، الله كحمد وسن يرتكن رب مزج شكران لرمز وسن نصيب بگن 1446 هجری ربیع الاول آینه حضرت جناب سرور عالم نه تولد تابکن آیلرنه برینچ کنه بگن جمعه بو عالم لرگه مبارک وسن سیزگه بزگه مبارک وسن ایلمز یورتمز خلقمزگه مبارک وسن اللهم تبارک و تعالی نه بیریتکن نعمت لره تینچلیگی خاطر جملیگی صحتلیگ سلامتلیلر bu anvayı nametlerini Allah'ım ziyade etsin. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tilge alınar ekenler, o kişi kalpte zikir etiler ekenler, kitapta okular ekenler, o kişiye ergeşiler ekenmiz, inşallah yurtta bela bulmaydı. Peygamberimizin sünnetlerini üşlegen halk, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yöndeşken halkta yamallik bulmaydı. Ey Allah'ım, Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin yollerine güzellik bilen ergeçlikini nasip etkin. Uylep koreyin, rahmeten lil alemin, Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetleri buluşunu özü baht emez mi? Abu Zerr'ül Gıfari eyd ediler. Men kâne آخر كلامه لا إله إلا الله محمد رسول الله دخله الجنة. كمنين آخر سوزلر لا إله إلا الله محمد رسول الله بولسا أجر شل بندنا اللهم جنة كرت هذا ديجلرن پیغمبر مزدن إيش تكمل. بو حدیث نیست یاد کن باشکه صحابه در ابو ذر الغفاری که سوال بیشی افت. یا ابو ذر شن چه پیتدن بیرون نگهت مدیش شو حدیث نه. من این دعایت یابسیز عمریز آخری که کلیب من او کسل بگنیزد. ایتلر که ابو ذر الغفاری من آدم لردن قورتم. فقط شو کلمه نو اوزن محکم شلو ولدیو نماز نیاز نیگشتر قویده. دیپ قورتم. آوند نگهت دیز بنا. ایت کنم سبب رسول الله صلی الله علیه و سلم نو امانت لر ایچیم دقت کت مسون دیدم. برادرلر. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم که امت بولش نیم از برکت بر بختر اللهم حضرت پیغمبر مزگه امت لیک نه برچه مزگه نصیبیت کن حال زمان قیامت بولر اهر ابرادرلر تقریبا آدم اولگان زهات قیامت کشان اولم از اونو الله نو از دم باشه یکی کم بلمیده اونو هر کنی جنازه کو یک دلاب یک دلاب هر کنی جنازه و سیزگه بزگه نوبت یتده دیگنه بو الله تبارک و تعالی قیامت ده خدای تبارک و تعالی مخشر کنه ده برچه مومن مسلمان لرن مخلوقات لرن حشارات نباتات جمادات همه سن حیوانات نه اللهم توبلب قویگن بر پیت ده حضرت جناب نه رسول الله صلی اللہ علیه و سلم نین شفاعت لردن برچه مزگه نصیب اتکن محترم ازلر بگنگی موضوع عالم‌لرگه رحمت بولیب کلگن زاد پیغمبرمز رسول الله صلی الله علیه و سلم حق‌لر ده بولد محترم ازلر مولود آیه کسلر رسول الله صلی الله علیه و سلم نه حیات‌لره چکراق ارگنلده خواگن فیدتیم رسول الله نه حیات‌لر ارگنلده اینسه مولود آیه کگنده چکراق ارگنلده اینسه مولود شریف tadbirleri, mavludu şerif mavzularından gözlenilgen maksadem şudur. Ve biraderler, mavludu şerif Kur'an-ı Kerim yemez.
Mavludi Sharif payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari emas. Etda ilmiy ma'lumotlar bor. Ana shu ilmiy ma'lumotlar uchungina o'qiladi mavlud. Buni esdan chiqarmaylik buni. Buni mohiyatidan qochirmaylik buni. Bu odamlarni hammasini sel qilib, saray-saray qilib hammasiga mavlud o'qib, unaqa emas. Uni ichidagi mohiyatlarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni o'rganishdan iborat u. Bu ma'noda hozirgi Saudiya Arabistoni podshohligi Madina Munavvara shahrida 1716-yilda Muhammad Jafar al-Barzanji degan bir ulug' zot tug'iladilar. Hazratning to'liq ismlari Hazrat al-Imom As-Sayyid Hazrat al-Imom As-Sayyid Ja'far ibn Hasan ibn Abdul Karim ibn Muhammad ibn Abdul Rasul al-Barzanji al-Madaniy al-Shafi'iy rahmatullah alayhi bo'ladilar. Mana shu sifatlari bilan kitoblarda kelgan aynan shu tartibda zikr etiladi bu zoti bobarakot 1764-yilda olamdan o'tadilar. Ja uzoq yashamaydi bu kishi. 1716-1764. Avvaliga bu zot Hamadonda ilm oladilar, Istanbulda ilm oladilar, Qohirada, Damashqda ilm oladilar. Undan keyin Madinai Munavvaraga kelib hadis fanidan dars beradilar. Aslida bu zoti bobarakot Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga avlod bo'ladi bu odam. Hazrati payg'ambarimizning kuyovlari Hazrati Hasan, Hazrati Ali karramalloh vajhani katta o'g'illari Hazrati Hasan bu kishini bobolari o'ladi. Muhammad Jafar al-Barzanji. Ma'lumingiz kim al-Barzanji degani ton kiygan degani, ton kiygan. Aytishlaricha Imom Ja'far al-Barzanji hazratlari o'sha Madinaga qaytib kelib, odamlarga hadisdan, ilmdan dars berayotgan paytlarida el ulusni fikridan payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlari unutilib borayotir. Odamlar esdan chiqaryapti Rasulullohning hayotlarini, payg'ambarimizning tarixlarini. Shu odamlarga dastak bo'lsin, doim eslatma bo'lsin va butun ilmiy ma'nolarni payg'ambarimiz payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqlaridagi haqiqatlarni aks ettirgan e'tibor bering. Payg'ambarimizning hayotlaridagi barcha haqiqatlarni aks ettirgan qisqa bo'lgan odamlar uchun yodlanishi oson bo'lgan bir narsa yozishim kerak. Gaplarni qarang. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bog'liq bo'lgan haqiqatlarni hammasi shuni ichida mujassam bo'lishi kerak. Birodarlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga juda ko'p odam nomi yozgan. O'zi umuman qo'liga kim qalam olib bir narsa yozayotgan bo'lsa, birinchi Alloh taboraka va taologa hamd va sanodan boshlanadi. Keyin na'ti payg'ambar degan bobi bor. Na'ti payg'ambar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qasida aytadi. Davomla bu kitobni mavzusi boshqa bo'lsa, bu ilmiy ma'nolari umuman boshqacha bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga na't aytib nima qiladi? Javobini eshiting. Qala Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu. الدعاء مفقوف بين السماء والأرض لا يسعد منه شيئا حتى تصلي نبيك صلى الله عليه وسلم حضرت أمير المؤمنين عمر ابن الخطاب aytadilar. Duolar, maqsadlar, iltijolar osmonda to'xtab qoladi. Undan birorta narsa Robbingizga ko'tarilmaydi. Duolar, iltijolar odamning ichidagi iltijolar osmonda to'xtab qoladi. Undan birar narsa Allohga ko'tarilmaydi to payg'ambaringiz sallallohu alayhi vasallamga salovat aytmagunizcha. Demak, ilmiy kitoblar ham, ilmiy ma'nolar ham, maqsadlar ham ijobati qabul bo'lish uchun na't kerak ekan, qasida kerak ekan.
mana mo'min musulmonni madaniyati, mana mo'min musulmonni yondashuvi. Shuning uchun qaysi kitobni ochmang, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga atalgan bob bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Hazrati Amir Alisher Navoiy hazratlari Nasoimul Muhabbat degan kitoblarda payg'ambarimizni Sultonul Abror deganlar. Yaxshilarni, dunyoda qancha inson yaxshi inson bo'lsa, hammasini sultoni, hammasini podshosi deganlar. U kishining ustozlari Hazrati Jomiy ham, u kishidan avval Hazrati Mavlono Rumiy ham, ulardan keyin hamma oxirgisi mana Ogahiy. Hammalarini o'qisangiz, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga atalgan bag'ishlov bor, lekin hamma barzanjiy o'qiydi. Uni sababi shu ekanki, Imom Muhammad Jafar al-Barzanjiy o'sha Madinaga kelib dars berayotgan paytlarda bu ulug' maqsadni oldilariga qo'yib kitob yozishga kirishibdilar. Kitobam Ramazon oyini Qadr kechalarida tugashga to'g'ri kepti. Qarang, Qadr kechalarida tugatibdilar. Tugatib ko'zlari uyquga ketsalar, Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushlarda ko'rgan ekanlar. Hadislarni o'zida aytilganki, "Man ra'oni faqat ra'oni inna shaytona la yatamaffaluni." Kim meni tushida ko'rayotgan bo'lsa, uyqusida tushida ko'rayotgan bo'lsa, faqat meni ko'rayotgan bo'ladi. Chunki shayton meni shaklimga kira olmaydi. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushida ko'rayotgan odam payg'ambarimizni ko'rayotgan bo'lar ekan. Rasulullohni shakllarga hech kim kira olmas ekan. Muhammad Jafar al-Barzanjiy hazrat: "Yo Allohni rasuli, men siz haqingizda shundoq narsalarni yozdim" deb payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yozgan nomalarni o'qib bergan ekanlar. Noma 22 qismdan iborat edi. Hazrati payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bu yozilgan noma xush yoqib ketib, payg'ambarimiz bu kishini ustlariga chakman to'n kiygizdilar. To'nni kiygan Imom Jafar al-Barzanjiy degani to'n kiygan degani. Tong otganda haligi yozgan nomalarini xalifamizga olib ketayotgan ekanlar. Xalifaga olib ketaman deb ko'chaga chiqib Madinai Munavvarani ko'chalaridan ketayotsalar, o'sha zamonda Madinada qalandarlar yurar ekan. Qalandarlar dunyoni tark etgan, sochlari o'sgan, janda kiygan, qo'lida aso tutgan, "Yohu, yomanhu" deb zikr etgan zotlar yurishar ekan, qalandarlar. Hazratni ko'rib so'z qotishibdi. "Ha Imom Jafar, yo'l bo'lsin. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga atab nomi bitganman. Shuni xalifamizga o'qib bergani ketyapman." Haligi qalandarlar aytarmish: "A nomangizni bizga ham o'qib beravering. Tunda to'n kiyayotganingizda biz ham o'shatda edik" deyishgan ekan. 18 avliyoni tushiga kirgan deydi Imom Muhammad Jafar al-Barzanjiy. Payg'ambarimizdan to'n kiyganlar. Shuning uchun bu odam al-Barzanjiy bo'lib mashhur bo'lib ketganlar. Bizni yurtimizda ham Imom Jafar al-Barzanjiyni nomalari o'qiladi, birodarlar. Qaytadan aytamiz. Mavludi Sharifni o'qishdan maqsad, undan ko'zlanilgan mohiyat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlarini zikr etishdir, esga olishdir, o'rganishdir. Hurmatli jamoat, Alloh taologa hamdlar bo'lsinki, biz kutgan Rabiul Avval oyi ham kirib keldi. Bu oyda sevimlik payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tavallud topgan oylari sababli butun dunyo musulmonlari unda xursandchilik bilan kutib oladilar. Ilgarida ham bor edi, Mavludi Sharif oylarida xursandchilik qilish, shirinliklar tarqatish, bolalarga sovg'alar berish, Mavludi Sharifda shunaqa odatlar bo'lgan. Endi hozir Den Valentino bo'lib ketib qoldi. Odamlar g'alati narsalarni bayram qiladigan bo'lib qoldi. Birodarlar, mo'min musulmonning o'zini bayrami bor, o'zini tutumi bor.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tavallud oylarida shunaqa ishlar bo'lgan ekan. Hozir ham Misrda shu ishni qiladi. Shirinlik tarqatadi. Va birodarlar, u odamlar shirinlikka muhtoj emas. Bu yerda u xursand bo'lib ketganidan e'tibor bering. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tavallud topgan oylari ekan deb xursand bo'lgandan qilyapti bu ishni. Muhammad Jafar al-Barzanjiyning Mavlud kitoblarini sharhida Muhammad Alayhi al-Malaki bir narsani keltiradilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tug'ilgan oylarida Abu Lahabni azobi yengillashtirilar ekan. Dovzoqdagi azobi. Ma'lumingizki, Abu Lahab Qur'onda la'natlangan odam. Aytilibdiki, a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Tabbat siyada Abi Lahab wa tab. Abu Lahabni ikki qo'li qurudi. Va birodarlar, buni o'qigan odam Abu Lahab ustiga la'nat bo'lib tushib borar ekan. Mana shuni azobi payg'ambarimizning tug'ilgan oylarda yengillashtirilar ekan. Uni sababi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tug'ilgan kunlarida bu sevinchli, quvonchli xabarni bir qul, bir cho'ri ayol Abu Lahab o'tirgan joyga borib yetkazib olborgan ekan. Masalan, ey Abu Lahab, marhum ukangiz Abdulloh ni ayoli o'g'il tug'di, Muhammad tug'ildi deganda haligindan xursand bo'lib ketib, jiyanlik bo'lganidan Abu Lahab, "Sen ozodsan" deb yuborgan ekan, qulni ozod qilib yuborgan ekan. Shuning uchun Abu Lahabni payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tavallud topgan oylarida azobi yengillashtiriladi. Ey birodarlar, bir Qur'onda la'natlangan kofirni azobi yengillashtirilar ekan. Nahot bir mu'min musulmon xursandchilik bilan shirinlik tarqatsa, unga savob yozilmaydi. Shuning uchun Mavlud oyida tabriklamoq, Mavlud oyida shirinlik tarqatmoq, bunga o'xshagan narsalar eski islom udumida bor, eski islom odatlarida bor bu. Chunki Alloh taboraka va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni olamlarga rahmat va hidoyat nuri qilib yuborgan. U zot sababli insoniyatning zulmatlardan nurga chiqdi insoniyat. U zot sallallohu alayhi va sallam keltirgan din va undagi ko'rsatmalar barcha odamlarga, insonlar va hayvonlarga, hayvonlar olamiga ham, jamodot, nabotot olamiga ham mehr, muhabbat, ravqish, rahm, shafqat manbaidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam butun olamlarga payg'ambar bo'lib kelganlar. Odatda payg'ambarlar bir qavmga kelishar ekan, bir hududga kelishar ekan, muayyan bir joylarga kelishar ekan payg'ambar bo'lib. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam butun olamga payg'ambar bo'lib kelgan ekanlar. Hayvonotlarga ham, jamodot, nabotot, hasharotlarga ham, jinlarga ham, boshqasiga ham, hammasiga olamlarga rahmatan lil olamin bo'lib yuborilgan ekanlar. Alloh taboraka va taolo oxirgi payg'ambari Muhammad alayhi salatu va salomga bir qancha oliy maqomlarni ato etgan. Bu haqida Imom at-Tahoviy rahmatullohi alayhi shunday deganlar: "Va anna Muhammadan abduhu al-Mustafa va nabiyyuhu al-Mujtaba va rasuluhu al-Murtada va annahu khatamul anbiya va imamul atqiya va sayyidul mursalin." وحبيب رب العالمين وكل دعوة النبوة بعده فغي وهو وهو المبعوث إلى عامة الجن وكافة الورى بالحق والهدى وبالنور والضياء قطعي إشانش بلن أيتمنكي پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم الله تبارك وتعالى saralab olingan bandasidirlar, tanlangan nabisi, rozi bo'lgan rasulidirlar. U zot alayhi salatu va salom payg'ambarlarning oxirgisi, taqvodorlarning imomi, rasullarning sayyidi va olamlar robbisining sevimlik bandasidirlar.
Uzat alayhi salatu ve salamdan keyin her qanday peygamberlik davası zalolat ve nafsi havoga ergashishdir. Peygamberimizden keyin peygamber bo'lmaydi. Hozir shunaqa firqalar bor, shunaqa oqimlar bor. Peygamberimizden keyin peygamber bor degan davoni ko'tarib yurganlar bor. Peygamberimizden keyin peygamber bo'lmaydi. U zot alayhi salot va salomdan keyin har qanday payg'ambarlik da'vosi zalolat va nafsi havoga ergashishdir. U zot alayhi salot va salom haq va hidoyat, nur va ziyo bilan jamiki insi jinsga payg'ambar qilib jo'natilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nafaqat insoniyat, ham jinlarga ham payg'ambar bo'lib kelganlarga eslatib o'tamiz. Yer yuzida mana shu kavn deydi, koinotda, borliqda ikkitagina mahluq Alloh taborak va taoloning oldida mas'uldir. Bittasi inson, ikkinchisi jinlar. Alloh taborak va taolo bu haqida Qur'onida aytgan: "A'ubu billahi minash shaytonir rajim va ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun." Biz jinlar bilan insonlarni o'zimizga ibodat qilmoq uchun yaratdik. Biz insonlarni, jinlarni o'zimizga ibodat qilish uchun yaratdik. Birodarlar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nafaqat insoniyatga, jinlarga ham payg'ambar bo'lib kelgan ekanlar. Alloh taborak va taolo Qur'oni Karimda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam haqida shundoq degan: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, biz sizni butun olamlarga ayni rahmat qilib yuborganmiz. Ma'lumingizki, har qandoq narsani, har qandoq insonni plus minus tomoni bor. Manfiy musbat tomoni bor, yaxshi yomon tomoni bor, har qandoq narsani. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ayni rahmatdurlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yomon tomonlari bo'lmagan, salbiy tomonlari bo'lmagan. Insoniyatga, jamiyatga, tarixga, o'tmishga, kelajakka zararlik tomonlari bo'lmagan Rasulullohni. Har qandoq dorini orqasiga yozib qo'yadi. Haligi ruscha qilib aytganda protivopokazaniya deydi. Buni noodatiy ta'sirlari, noto'g'ri ta'sirlari bo'lib qolishi mumkin bu dorini deydi. Dorini noto'g'ri ta'siri bo'lib qolishi mumkin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning noto'g'ri, nojo'ya ta'sirlari yo'q bo'lmagan bo'lmaydi. Hamma jamiyatda har qandoq inson tan olgan. Adolf Gitler, endi Hitler, o'zi Gitler deymiz biz, aytar ekan: "Agar Muhammad alayhi salatu vasallam tirik bo'lganlarida edi, men shu odamni butun olamga madaniyat, ilm vaziri qilib qo'yar edim. Shu odam yer yuzidagi insoniyatni ongini boshqartirishga mas'ul etardim" der ekan. O'zi Adolf Gitler-ku, qonxo'r-ku, badbaxt-ku. Payg'ambarimizga tan berar ekan o'sha ham. Oyatdagi rahmat juda keng ma'noda, ma'noni anglatadi. Bu haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu quyidagicha naql qilganlar: "Alloh taborak va taolo o'z payg'ambari Muhammad alayhi salatu va salomni dunyodagi barcha mu'minlar va kofirlarga rahmat, mehribon qilib yuborgan. Hamma payg'ambarlarimiz alayhi salatu va salomni sabr kosalari to'lgan. Aniqrog'i xalq, el, ulus u kishilarni sabr kosasini to'ldirgan. Oxiri o'sha qavmlarga, o'sha insoniyatga Alloh taborak va taolodan balo so'ravorishgan. Shu holatlar bo'lgan. Lut alayhi salatu va salom, Nuh alayhi salatu va salom, bu kishilar oxiri shu xalqqa, elga, ulusga o'sha zamondagi yomonlarga aylanib ketgan el ulusga Allohimni la'natini so'ravorishgan. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam so'ramagan ekanlar unaqa narsani.
o'shalarga ham sabr qilgan ekanlar. Bu gaplarni gapirish oson. Bu gaplarni gapirish oson. Yo'liqqaningizda u boshqacha u. Islom tarixidan ma'lumki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Toif ahlini islomga da'vat qilib borganlarida ular bir taklifni qabul qilmay, u zot alayhi salatu vasallamni yosh bolalarga ayovsiz toshboron qildirishdi. Muborak oyoqlaridan qonadi va g'amgin bo'lib zaif va nocharlikdan Allohga iltijo qildilar. Shunda Alloh taboraka va taolo u zotni huzurlariga farishtalarni yubordi. U kelib ikki tog'ni Toif ahli ustiga bostirib, ularni halok qilishni iznini so'radi. Lekin sallallohu alayhi vasallam tomonlaridan olamlarga rahmat etib yuborilgan zot bu ishga izn bermadilar. Zodil ma'otda aytganki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ammalari Otika degan ammalarini Toifda dala hovullari bo'lgan ekan. Uzumzorlari, dala hovullari bo'lgan ekan. Payg'ambarimizni toshboron qilayotgan jinnilar, o'sha jin esi yo'q odamlar, yosh bolalar toshboron qilib payg'ambarimizni mayna qilib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ammalarini hovullariga, bog'lariga kirdilar, shulardan qochib. Hamma yoqlari qonardi-yu, Hazrat payg'ambarimiz qon yerga tushmasin deb qo'llarini tutardilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga hamrohlik qilgan zot: "Ey Allohning rasuli, qo'ying oqib ketaversin, shu pastga tushsin. Qo'ying u bilan ishingiz bo'lmasin, qon bilan" desalar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Agar payg'ambarni qoni yerga tushsa, u qavmga Allohni balosi keladi" dermişler. "Agar qonim yerga tushsa, bu qavmni yer yutadi" dermişler. Shunga ushlab qonni tushirmaslikka harakat qilgan ekanlar. Izn so'rabdilar: "Ya Rasululloh, Abu Badbahlarni tog'ni tagiga bostirib qo'yaylik" deb. Hazrat Jabroil kelib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam izn bermabdilar. "Bel arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budullah wahdahu la yushriku bihi shay'a." Uni ustiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Bularga la'nat so'rashni o'rniga men Allohimdan bularni avlodlaridan hidoyat nurini ko'targan zotlar chiqishini so'radim. Shularni avlodidan, meni toshboron qilayotgan Toifni avlodidan hidoyat nurini ko'targan zotlar chiqsin deb so'radim shuni o'rniga." O'tgan barcha payg'ambar alayhisalotu vassalomlarning ichida o'z ummatiga eng mehribon, g'amxo'r zot bizni suyukli payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bo'lganlar. Hazrat Ali al-Murtada aytadilar: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning umrlari oxiriga yetib borar edi. U zoti bobarakotning muborak ruhlari bellariga, ko'ksilariga yetganlarda namoz haqida gapirdilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak ovozlari pasayib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak ruhlari bo'g'izlariga yetdi va oxirgi nafasda ikki so'zni aytdilar." Ya'ni Hazrat Ali al-Murtada payg'ambarimiz tepalarda turibdilar shu vaqtda. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni aytayotgan gaplarga quloq solish uchun Rasulullohni yuzlariga quloqlarini tutdilar. Shunda ikkita so'zni aytdilar: "Ummato ummati" dedilar. Tasavvur qiling, siz biz nima der edik o'layotganda? Oxirgi so'zingiz nima bo'lardi? "Bolam palon joyga yashirib qo'yganman, shuni olib ishlatlaring. Tugun joyda mamlaqat, andoq, mandoq."
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetlerim, ümmetlerim. Ey Cebrail, Allah tebarek ve teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haklerden Hazreti Cebrail'e. Ey Cebrail, Muhammed'e bar ve onge elbette seni ümmetinin barasında razı kılamız ve hafa kılmayımız deyip ayt. Sure-i ve duha'dan kegin Allahu Ekber deyiledi. Sure-i ve duha'dan kegin ta anna suresi geçe her surenin ortası da Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip ayttiler. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى Aslında Allahu Ekber deyilişken bana şu ayet sebeptir. Ey Allah'ın Resulü والضحى والليل إذا سجى duhaga kasam, çaşgahke kasam وَالْلَيْلِ اِذَا سَجَى وَبَطْيَتْكَنْ چُمَيَتْكَنْ تُنْغَ قَسَمْ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى Ey Allah'ın Peygamberi, Rabbiniz sizge vaade etken nerse kemeymeydi. Ey Allah'ın Peygamberi, Rabbiniz sizge vaade etken nerse kemeymeydi. Dünyada aziz siz, ahirette bundan hem aziz bolas. Dünyada sizni dualaringiz icabet bo'lgan oxiratda yana icabet bo'ladi. Ne ma'nosida ummatingizni davzaqdan xalos bo'lishini so'radingiz, biz xalos qilamiz degan ma'nosi bor ekan. Ummatingizni davzaqdan xalos bo'lishini so'radingiz, albatta shuni qilamiz degan ma'nosi bor ekan. Shuning uchun islom ummati bu sura-i muborakdan keyin Allohu Akbar deyishi sünnet eken. Mana shunday o'z ummatiga mehribon va g'amxo'r bo'lgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam biz ham o'z navbatida sunnatlarga amal qilib hayotlarini o'rganib yanada muhabbatimizni oshirishimiz kerak. Muhterem azizler, inşallah keyingi cümelerden biri de Mevlud-i Şerif'ini okup bir işine hareketini kılamız. Kaysi manadaki birinci Mevlud-i Şerif'ini manalarını gepirip ondaki esasi gayelerini yetkezgenimizden kegin azgine metin niyem okup yeremiz. Ustazlarımızı adeti yerde kalmasın. Ustazlarımızı kıyan işleri yerde kalmasın. İnşallah Mevlud-i Şerif'ini yana bir cümalardan bittesi de okup biremiz. Muhterem azizler, bir tek asasi maksat gayemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hayatlarını yetkazıp koyuş, hayatlarını eslep koyuş, hayatlarını eske alış, insaniyet bu hayatta özüge fakat yakşılığını tapadı. Hayat mahşi, 80-90'ya 100'ge kirgen adamge barıp, hacata, hacake, umringiz qanaqa o'tdi deng? Qanaqa bir esda qolarlik voqealar bo'ldi? Mana shuncha yoshga kirdingiz. 5 minutda aytib beradi, 5 minutda. Juda aqli, zehni butun odam bo'lsa 10 minutda aytib beradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 61 yil 8 oy, 62 yilga sal yetmaydigan holatda umr kechirganlar. 63 yil deyilishining sababi hijriy hisobidagi farq bilan 63 yil deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 62 yil deb olaylik, 62 yil yoki 63 yil yashagan davrlarini o'rganish uchun 200 yil yetmas ekan. 200 yil yetmas ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunchalar o'rganilganlarki, unaqa o'rganilgan odam mavjud emas. Rasululloh qanaqa o'tiradilar? Rasululloh qanaqa yon boshlaydilar? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanaqa ovqatlanadilar? Ovqatdan oldin nima qiladilar? Ovqatdan keyin nima qiladilar?
hamma tomonlari o'rganilgan. Mana shuni qisman odamlarga yetadigan darajada, odamlarga zerikmaydigan, esida qoladigan darajada yetkazib borish biz imomlarga mas'uliyat bu. Muhtaram azizlar, inshaalloh payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam haqlaridagi hayot, payg'ambarimizning tarixlari haqidagi ma'lumotlarni keyingi jumalardan davom ettiramiz. Mana shundoq bir muborak kunda, mana shundoq bir muborak daqiqalarda, onlarda Hazrat janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tavallud topgan oylarini birinchi jumalarida hammamiz ezgu niyatlarni qilib Allohimiz baytiga kelganmiz. Qo'llarimizni bir duolarga ochaylik, amin. Ey Allohim, butun dunyolarga payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni rahmatan lil olamin qilib yuborgan zot, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga buyuk Qur'onni nozil etgan zot, barchalarimizni gunohlarimizni kechirgin, mag'firat etgin, onalarimiz, otalarimizni mag'firat etgin, ustodlarimizni mag'firat etgin. Allohim, qancha bandalaring qarzimiz bor, qarzimizga Allohim o'zing najot bergin. Qancha bandalaring dardimiz bor, dardimizga Allohim o'zing shifoyi komil bergin. Qancha mu'min musulmon musofirlikka ketgan, shifo axtarib, shifo istab, qanchalari operatsiya bo'lar ekan, operatsiya stolida yotar ekan, Allohim hammalarini dardlariga davo bergin, ranjlariga shifo bergin. Esalomonlikda operatsiyalari o'tvasin. Iloho Allohim doktorlarimizga ham kuch, quvvat, ilm bergin. Iloho Allohim baxtlari ochilmasdan turgan ukalarimiz, singillarimizni baxti ochilsin. Allohim huzuringdan ne'mat kutib o'tirgan farzand talabida bo'lganlarga Allohim solih solih farzandlar nasib etgin. Allohim ishlari yurishmasdan turgan birodarlarimizni ishlariga rivoj bergin, kasb-karlarga barakot bergin. Allohim baytinga xizmat qilayotganlarning hammasini biz bilmasmiz, o'zing bilasan, o'zing bilguvchisan. Xizmatlarimizni qabul etgin, ixloslarimizni qabul etgin, nazrlarimizni qabul etgin, o'tib ketgan otalarimiz, onalarimizni boshlariga soyabon etgin, ustozlarimizni boshlariga soyabon etgin. Allohim baytingni qurib esalomonlikda shuni ichida ko'p yil, ko'p zamonlar senga ibodat qilish baxtini barchamizga nasib etgin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovat aytish baxtini barchamizga nasib etgin. Xususan bu Allohim baytiga xizmat qilayotgan ustalarni, ishchi xizmatchilarni, moddiy, ma'naviy hissa qo'shayotgan zotlarni, bu Abdug'ofir akamu, Mirabzal akalarimu, voy voy qancha ustalar, bu yerda Mahmudxon akam mana qancha ustalar ishlab yotibdi, toshchi birodarlarimiz, minorachi birodarlarimiz, kiranda ishlayotgan shopirlar. Allohim barchamizga dunyoni yaxshiliklarini bergin, oxiratni yaxshiliklarini bergin, qiyomatning azobidan saqlagin. Allohim bir kun qozi o'lsang, farishtalar savol javobga tortsalar, Hazrati janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni shafoatlardan nasib etgin. Yo Rasululloh, men ham sizni ummatingizman yo Rasululloh. Men ham sizni hadislaringizdan bilaman yo Rasululloh. Men ham sizni sunnatlaringizni bajarishga harakat qilganman yo Rasululloh deb. Ul zoti bo barakotni shafoatlardan barchamizga nasib etgin. Bu joylarda yotgan mu'minlar, mu'minotlarni mag'firatu rahmat etgin. Vatanimizdagi tinchlik, xotirjamlikni bardavom etgin. Elimiz, yurtimizdagi barakani Allohim ziyoda etgin. Samoviyu, arodiyu balolardan asrab qo'ygin. Ko'p yillar, ko'p zamonlar mana shundoq Rabiul Avval oylari, Mavlud kunlar, Juma kunlariga tinchlik bilan, sihatlik, salomatlik bilan yetaylik. Allohumma, Allohumma, اللهم إنا نسألك الصحة والأمانة والعفة وحسن خلق ورضاء بالقدر. اللهم لك الحمد
كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صلي وسلم وبارك عليه بفضلك وكرمك برحمتك يا رب.